Ko'zim o'tmaydi, nimani olib kelib tutib o'tir. Hozir chasvak chuqurini ko'zim ko'rmaydi mani. Hozir ventilyator shamol berib o'tirasanmi endi? Aytmadingiz-ku nimaligini? Ana bu chuqur qarong'i. Nima kerak ana shuni ko'rishim uchun? Televizor olib kelingmi? Televizor bilan ko'ramanmi? Buni fanarmi? Ha, ayting-da shuni. film qo'yishmaydi. Fanar. Ha, ana shuni olib kel. Ana shu narsa, ana topding. Qani tutqan bakam. Nima matut? Nima matut? Yuzima tut dedimmi? Erib tuyxay. Chasvaga tut, chasvaga. Ha, u yo'qmi? O't, Renesans ofisiga borda nimani olib kel? Nima deydilar? Ha, hozir. Ana dada olib keldim. Nima olib kelding? Axay nimaligini aytmadingiz-ku. Renesans mikromoliya tashkilotiga borib mikrokredit olib keldim. Shunday bordim. Sirojni o'zlari ortiqcha bosh og'riqsiz ana tadbirkorlik faoliyatingiz uchun yoki o'z ehtiyojingizni qondirish uchun 3 oydan 36 oygacha 3 milliondan 300 milliongacha pul berib turgan ekanlar. Shuni olib keldim. Ana u garovli yo garovsiz olsangiz ham bo'lar ekan. 60 million oldim-da shundan. Onangning bir. Oman senga kredit olib kelganim yo'q. Ana nomer vizitka olib keldim men senga. Ha shu aytib bilayotganingiz-ku vizitka deb. Shuni aytsangiz men borib kredit olmaydim o'rda.